Narsani. A hop, hozir qochib chiqib ketishimiz kerakmidi, o'ynamasdan ketib yuborishimiz kerakmidi? Ayb bizda emas edi. Ayb bizda emas edi, olib A, u kelolmasdan. video. Voy, u ertalabdan beri video qo'ydi. Uni bizga erta Rafa o'ynamayman dedi. U zarra biladi, sen Nima uchun bo'lsang, o'ynamayman bo'lmasang. dedi. Aziz, nima uchun? Qara, bizda problema emas-ku u narsa. U narsa A, bizda xo'p, men problema emas-ku. Rahmat, akalar, rahmat. Jonlaring sog' bo'lsin. Любой payt o'zimizga ishonganimiz yaxshi ekan. Bugun qizlarga ham tan berdim, topda turgan tog'alarga ham tan berdim. Alloh rozi bo'lsin. Hech qaysiga aytganim yo'q, video orqali ko'rib, yuragiga, qalbiga solgan ekan. 30 ming, 35 ming o'zbegim yutqizmasligi uchun, akalar, qo'ldan kelgancha qizlar, qiz bola bo'lsa ham kelib помощь qilishdi. Allohim barchalaridan rozi bo'lsin. Kattakon rahmat. Xafa bo'lmanglar. Hech qachon xafa bo'lmanglar. Bu qaytar dunyo bo'ldi. Подготовка qilib kelishdi. Yutishdi 3-0. Biz o'tganda ham 3-0 yutgan edik. Молодец, zo'r o'yin bo'ldi, Aziz. Просто так bahona qilib turib olish kerak edi. Bahona qilib turib olish kerak edi. Yo'q, topga deyish kerak, bo'ldi. Bu topga deyish kerak. Tamom. O'ynamasmidik keyin? Ha, o'ynamas edik. Topki, boshqa kunga o'ynaymiz dedik. Tamom. Bor deydik, boshqa kunga o'ynaymiz dedik. U zarrasi kelib, boshqa kuni ham kelib yutib ketaveradi. Aziz, Uning oqili boshqa kuni otam kelaydi. Otam kelaydi boshqa kuni. Otasiz bizga qiyin. Men kutgan edim, Sulton og'am qaytgan, Sulton akam kelarmikan yo King 511 kelarmikan? Bilmayman, afsonalar kelarmikan deb hammani kutgan edim. O'zimizni tog'alar katta заправка da kelishmabdi. Kelishmabdi. Xullas, zarrani qiyin, bila, zarrani действительно oqilib yo Sulton ekan bo'lmasa, bila. Подготовка qilsa любой uradi, Aziz. Подготовка qilsa любой uradi. Bo'g'ilma. Просто men, Aziz, biza gaplashmaymiz. Alo, akajon, batlga chiqing, bugun yordam bering. Ular hammasi telefonda gaplashib o'tiradi, tushundingmi? O'tgan safar ham ikkinchi raundda Zara bilan yozishib, biz bilan o'ynayapti. Biz halol o'ynaymiz. Bizni peshonada borini ko'ramiz, tamom. Biz peshonada borini ko'ramiz. O'zimni Yo'q, bu oqlamoqchi emasman, zarrasi yutqizdim. bilan zarra. Xo'p, zarrasi bilan nima balo bunga osilib oladi yetibdi kechacha. Abitdan beri подарка ko'rib o'tiribdi. Aziz, bu qari kampir. Bu Bilaman. yoshligini, hayotini bu qizga sotgan. Bunga zaradan boshqa hech kim urmaydi. Mana bizda o'nlab, bizda yuzlab donatorlar otyapti. Unda bitta otadi. Nima uchun? Uni sikib qo'yibdi qolgan. Uni признавать qilmaydi hech kim. Zarasiz uni ikkita. Biza любой payt ikkita. Biza Lekin любой Sulton payt Sulton akam kelganda, hatto bu Sulton akam kelib qolganda ham yutib eplab yuborar edik. Ishonaver, eplab yuborar edik. Zaraga hayotini sotgan bu. Bu borib turib amini yalab keladi, bir oyda bir Astanaga borib amini yalab keladi. O'sha amini yalab kelganini orqasidan bunga kelib подарка uradi, pulini qaytib beradi. Bo'ldi. Bularni taktikasi shu. Bular случайный игрок emas. Tushunyapsanmi? Bularni taktikasi qaytar qaytar, tamom. Uradi, qaytib oladi. Uradi. Bundan oldingi kim edi? Sampoga bitta qiz подарка uraydi. Kim edi? Bitta Aydon akimi kim? Aybuldir. Kim? Ha. Sochi bunday qiz. Qamalib ketdi u qiz. Davlatni pulini olib urib, shuni odam qilaman deb qamalib ketdi. Eslaydimi? Shunga millionlab urdi. 40-levelgacha Gulpari. Gulpari degan qiz. Millionlab urdi shunga. Eslaydimi? Mana eslaydi. U qiz qamoqda yotibdi, javob beraman. Javob beraman, u qiz qamoqda yotibdi. Pulini olib amini yalab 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 jalab u qizni qamatib yubordi, tamom. U qiz qamalib ketdi. U qiz qamalib ketdi. Bo'ldi, bunga hech kim urmaydi. Признавать qilmaydi bironta мужик. Bironta достойный мужик buni признавать qilmaydi. Просто o'ynamaslik kerak edi. Просто o'ynamaslik Nima kerak. deysan, nima Bitta deysan, ketish. ketishimiz kerakmidi, biladi. Ertaga kelsak ham yutkazardik, bo'ldi, tamom. U oqilib Hech yo'q. kisi yo'q, hech kisi yo'q, hech kisi yo'q, hech kisi tushamiz. Bo'ldi. Hech kisi Yo'q. bo'g'ilma, hech kisi. Bir joyimiz kamaydimi? Yo'q, kamaygan yo'q, yutsa yaxshi Soch bo'lardi. pochimiz, soch pochimiz, qosh poshimiz, soqolimiz, bitta tukimiz olinmadimi? Yo'q, Bu просто battle yutsa menga azart bermaydi. Bu battle menga azart bermaydi, bu battle menga kayf bermaydi. Men yutib kallasini uzib taylasam, ko'tiga butilkalarni tiqib taylasam, sochini olib taylasam, og'ziga berib taylasam, tualetga kallasini suqib taylasam, ana unda azart olaman. Bu battle menga kayf bermaydi. Без желания игра. Нахуй, блядь. Puf, нахуй. Men yutqazganim yo'q. Men yutdim bu o'yinni. Tamom. Xafa bo'lmanglar, soqqani qildim, tamom. Harakat ham qilganim yo'q. Bu o'yin никто o'yin. Bu o'yin никто o'yin, tamom. Никто o'yin. Shartdan kesin ko'tiga sikib yuboraman. Ey, butun dunyoga вызов. На любой задание. Butun dunyoga вызов на любой задание kelsin. Shartdan o'ynaydigani kelsin. Ko'tini teshib tashlayman. Ko'tini yetib tashlayman, shartdan o'ynadigani kelsin. Aqli yetgani kelsin. Kelsin. Kelsin.